Дверь открыта. Alo. Kimsan? Kim gerek? Ha, kim gerek? Ya bu 4 daraxt getirentim sattık, almıyorsun mu? Tamam. Дверь открыта. Соединяем, пожалуйста, подождите. Дверь открыта. A gaplaşmıyorsun ben bilen. Gaplaşama. Açma sırası, soran kimliğini. Sırası işi açasız. Ay, tazadan. Соединение. Соединяем, пожалуйста, подождите. Alo. Kimsan? Kim gerek? Ha, kim gerek? Bilinmez, zvon dedi size. Ha, Novuzbek mi? Ha, bo'pti. Yaxshimisiz? Yo'q, yaxshi. Bu uyda dollar, yevro bormi aka? Yok yok, tövbe ettim de onda kazat yok. Yok mu? Ya bu 4 daraxt getirentim sattık, almıyorsun mu?